Assalomu alaykum akalar, sizlarga ajoyib bir shkaf ko'rsataman. Xo'p, shkaflarimiz razmerlari 1.85 ga 2.40 o'lchamda qilingan. Materiallari laminat bilan MDF dan qilingan. Bu taraflari chuqur qilib polka qilingan, tagida shimli joylari ham bor. Eng qiziq joyi mana bu oynali bo'ladi, ichi ko'rinib turadi. Eshigini xohlasalar bu tarafga ham xalaqit bersa ochib qo'ysalar bo'ladi. Shunaqasini ham ko'rganmisizlar? Zo'r, a? Tarafida polkalari bor, tokchalari bor, tepasiga bemalol qanaqadir kiyimlarni qo'yib foydalansak bo'ladi. Ayol kishilar uchun kiyim ilgani ham чётки qilib bo'ylariga moslab qilingan. Ikkita tagida tortmalari ham bor. Tortmalarni ham tandem mexanizm qo'yilgan. Ichlari keng, bemalol ancha sizga xizmat qiladi. Mexanizmlarga baho berib qo'yasizlar. Shu shkafimiz narxi 4 million 9 ming, O'zbekiston bo'yicha доставка lari bor.